Hammaga assalomu alaykum o'rtoqlar. Bugungi obzorimizda Tecno Camon 50 Pro smartfonimizda va Infinix Hot 70. Hozir bir ikkalasini solishtirib ko'rib, obzor qilib sizlarga ko'rsatamiz. Video boshlanishidan oldin podpiska qilib like, boshqachalardan chiqmasin. Iroda, siz birinchi boshlab berasiz. Qani bo'lsam ketdim. Xo'p, ochib obzorini qilamiz. Birinchi bo'lib smartfon chiqdi. Rangini qaranglar. Korobkasi qizlarniki o'xsharkan. Neobычный ekan korobkasi. Lekin chiroyliroq ekan. Oldingilari yashil, salat va aralash bo'lgan. Xo'p, smartfonimizning rangini ko'rsanglar bo'ladi. Bu menimcha indigo rangida. Indigo. Men lekin ko'zim ko'k ko'ryapti lekin. Indigo ko'k. Indigo bilan ko'k nima farqi bor? Indigo endi ingliz tilida shunaqami? Bilmadim. Mana bitta iPhone ga o'xshab yonida knopkasi bor ekan. Rasmga olsa kerak. Ochib ko'rgandan keyin bilamiz uni. Xo'p. Va dokumentlari. O'zini chexoli, o chexolini qarang. iPhone chexoliga o'xshab ketar ekan. Va shu gap lekin chexolga lekin gap. Chexolga men 5 baho qo'yaman. Naushnik USB va 45 vatli adapteri chiqdi. Xitoy hidi kelyapti. Va bilasizmi, o'zi Xitoylarning smartfon korobkalarida приятный hid keladi, Xitoy hidi. Xitoyga borib kelganda bo'lsin. Xilli. Qog'oz hidi. Xo'p, yoqib ko'ramiz endi. Maza qilaman bu xillar. Naushnik ham bor ekan. Ha? Aytdimmi? E'tiborliroq bo'lish kerak. Siz naushnikga aytayotganingiz, men qog'ozni xillab turdim. Qog'oz emas. Chexol. Chexolga gapir. Hozirgi smartfonlarning hammasida menimcha bu funksiya qo'shilyapti. Menga bitta savol tug'ildi. AI funksiya yordami bilan ishlaydigan smartfon. Smartfonda AI nima qilib beradi? Ishingizni yengillashtirib beradi. Tezroq qilib beradi. Mana tezroq qilib beradi. Masalan, bironta informatsiya qidirayotgan bo'lsangiz yoki rasmlarni redaksировать qilmoqchi bo'lsangiz, o'sha yordamida pechatib olasiz. Bitta informatsiya bo'ladi. O'tirmaysizda Google ga kirib, har bitta saytlarga kirib o'tirib, eng ishonchlilarini birinchi qilib chiqarib beradi. Tecno Camon 50 Pro smartfonimizda hozir buni endi men birgalikda uchalamizda butun auditoriya bilan hozir ochib obzor qilib ko'ramiz. Xo'p, bu smartfonimizni ochganimizda birinchi bo'lib smartfon emas, ya'ni menimcha chexol bilan korobkasi chiqargan. Nakleyka-mi? Nakleykalar ham bor ekan. Gap bo'lishi mumkin emas. Lekin bu nakleyka nima kerak? Xullas. Chexolimizni bu safar mana qarang. Qoyil. Qarang, Dior anaqa chexollarni bilasizmi? Такой вайбовый такой. Qaranglar. Matviy. Qo'ldan sirpanib ketmaydi, ya'ni dog' ham bo'lib ketmaydi. Mana bu qo'lingiz terlaganda ushlaysiz-ku, dog' ham bo'lib ketmaydi. Xullas, bu smartfonni olganingizdan keyin chexol alohida olib o'tirish shart emas va uning ichida o'zini stiklosiga, ya'ni oynasiga himoya stiklosi bor ekan. Xullas, bu bilan xitoyliklar sizlarga nima demoqchi? Smartfon olasan, yoshib turasan, oynani chexol taqasan bo'ldi. Bozorga borib o'tirma. Kamiga men senga zaryadkalarni ham berib yuboraman deydi. Gap bo'lishi mumkin emas. Adapteri bilan Va bu yerda oynani yopishtirish uchun ichida salfetkalar bor. Ekranimiz IPS LCD. Xo'p, 678 dyumli HD+ formatda qo'llab-quvvatlaydi. Va undan tashqari 120 Hz chastotada ishlaydi. Bu degani kino ko'rasizmi, o'yin o'ynagan paytingizmi, hamma tasvirlar juda ham sifatli ko'rinadi. Xo'p, undan tashqari IP64 himoyasi bor. Bu degani suv sachrashi va changlardan himoya degani. Kamerasi, orqa kamerasi 50 megapiksel, suratlarni sifatli rasmga oladi. Xo'p, undan tashqari 6000 mAh batareya bilan 2 kungacha bemalol zaryadkasi yetib beradi.
Gap Qoyilasiz. bo'lishi mumkin emas. Xo'p, mani smartfonimizga keladigan bo'lsak, Kameralarni qaranglar, katta. Samsung deb o'ylayman bu premium Samsung darajada, vibe'ini beryapti-da lekin. premium darajada ishlangan ekan, lekin dizayni Buni kamerasi to'rtburchak bo'lsa, buniki dumaloq ekan. da. Aytganimizdek, o'zini adapterlari bilan birga chiqargan. Xo'p, smartfonimizning o'ziga keladigan bo'lsak, bu smartfonimizda IP69 standartiga ega. Bu degani suv va chang yokida telefoningiz yerga tushib ketsa, sinib qolishidan qo'rqmasanglar bo'ladi. Lekin bu degani xohlaysiz otib ishlating degani emas u. IP69 standarti bu degani telefoningizni himoyalab beradi suv va changdan. Bundan tashqari, kameramizni 50 megapikselda suratga ola oladi va 6500 milliamper akkumulyatorimiz bu degani 2-3 kun to'liq zaryad bilan ishlasanglar bo'ladi. Xo'p. Chexolni taqib ko'rdim, qarang. Mana shu boshqacha vibe beryapti, такой. Lekin такой приятный telefon olib qoldi. Ano flagman hissini beryapti. Siz anusini tekshirib ko'ring, anaqa iPhone'ga o'xshab kamera kirib ketadimi? Rostdan. Qani? Bu yoqdagi funksiyasini tekshirib ko'ramiz. Xo'p, kameraga kiramiz. Voy, qarang. Rasam yaxshi ekan. Zo'r olar ekan rangini. Hop. Yengilli. Undan tashqari displeyimizda AMOLED 144 Hz yangilanishida ishlaydi. Bu degani o'sha iroda aytgandek YouTube 4K formatiga videolar, o'yinlar o'ynasanglar bo'ladi yoki Menimcha 8K gacha ham ko'tarsa kerak. Da. Mana bu o'ylashim bo'yicha 8K gacha ko'taradi. Juda ham ekrani ko'rasizlar, ishlashidan protsessori juda ham zo'r, qotmaydi. Zo'r ishlayapti smartfonimizda. Agar shu ikkita smartfonimizning narxi qiziq bo'ladigan bo'lsa, openshop.uz saytimizga kirasiz va o'sha yerda tanishib chiqsangiz bo'ladi. Undan tashqari, smartfonlarimizga qo'shib, yoqimli bonuslar ham qo'shib beramiz. 3 oylik Civicomga bepul obuna va undan tashqari 365 gigabaytli sim karta ham qo'shib beriladi. 365 gigabayt. 365 gigabayt. Va o'rtoqlar, undan tashqari bizlardan smartfon sotib olsanglar, bemalol qo'rqmasdan ishlasanglar bo'ladi, chunki smartfonimizga 10 yil kafolat beramiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bilan podpiska boshqa eslardan chiqmasin. Ko'rishguncha. Sog' bo'linglar.